Diqqat, shoshilinch xabar. Ayni damda Toshkentda ob-havo yomonlasha boshladi. Kuchli shamol esmoqda. Tebranib turgan binolardan saqlanishingiz so'raladi. Daraxtlar va reklama inshootlari yaqinida bo'lmang. Ayniqsa avtomobillarni daraxtlar yaqinida qoldirmang. Shuni ta'kidlab o'tishimiz joizki, tabiat hodisalari sababli sizning mulkingizga zarar yetadigan bo'lsa, bu holatda sug'urta kompaniyasi sizga hech qanday tovon puli to'lab bermasligi mumkin. Ayni damda nafaqat Toshkentda ob-havo yomonlasha boshlagan, balki vodiyda allaqachon ob-havo yomonlashib, kuchli shamol esmoqda. Ba'zi joylarda esa kuchli yomg'ir tufayli sel kelish holatlari ham kuzatilgan. Kuchli yog'ingarchilik tufayli joylarni suv bosgan. Kuchli shamol esa uylar tomini allaqachon uchirib yuborishni boshlagan. Daraxtini tushish. Katta bodom.